Assalomu alaykum azizlar. Biz avvalgi videomizda Orol dengizining suvi kamayib ketganligi va natijada ko'plab hududlarda tuzli qum bo'roni bo'lib o'tgani haqida ma'lumot bergan edik. Xo'sh, aslida ulkan dengiz qanday qilib bunday ayanchli ahvolga kelib qoldi? Bu savolga ushbu videomizda javob beramiz. Videoni oxirigacha tomosha qiling va xulosani o'zingiz chiqaring. Orol dengizini birinchi marta Butakov ismli shaxs 1948-49 yillarda tadqiq etgan va xaritaga tushirgan. Orol 1960 yillargacha maydoni 68,000 km² bo'lgan, dunyoda kattaligi bo'yicha 4-chi, Yevroosiyo materigida Kaspiy dengizidan keyingi 2-chi o'rinda turuvchi ko'l edi. Havzasining maydoni 690,000 km², suvining hajmi 1000 km³, ya'ni 1 milliard tonna. O'rtacha chuqurligi 16,5 metr atrofida o'zgarib turuvchi, havzasining kattaligi uchun dengiz deb atalgan orol 300 dan ortiq orolni egallagan. Ushbu dengizga Amudaryo bilan Sirdaryoning suvi quyilardi. 60 yillargacha Amudaryo Orol dengiziga 38,6 km³, Sirdaryo esa 14,5 km³ suv olib borgan. Suvning ko'payishida yog'inlar ham muhim o'rin egallagan. Ma'lumotlarga ko'ra, oroldan 30-35 ming tonna baliq olingan. Unda 38 turdagi baliqlar yashagan. Bu ko'rsatkich butun O'zbekistonning 80% baliqchilik sanoatini tashkil etgan. Dengiz cho'l zonasida joylashganligi uchun uning yuzasidan har yili 1 metr kalinlikdagi suv bug'lanadi. Bu esa keyingi davrda dengizga daryolar olib kelgan suv, yog'in va yer osti suvlaridan ko'p edi. Shuning uchun uning suv sathi doim o'zgarib, goh oshib, goh kamayib turgan. Orolni suv bilan ta'minlovchi Amudaryo va Sirdaryo suvlaridan ko'p miqdorda sug'orishga sarflanishi esa oroldagi suv hajmining keskin kamayishiga olib kela boshladi. 2007 yilga kelib Orol dengizi maydoni 50 yil avvalgidan 90% qismini yo'qotdi. Yo'qotdi va 3ta alohida ko'lga aylandi. Amudaryo va Sirdaryoning quyi oqimlarida suvning sifati yomonlashdi hamda ichishga yaroqsiz bo'lib qoldi. Orol dengizi suv sathining pasayishi bilan qirg'oq chizig'i 100 kilometrdan ortiq orqaga chekindi. Dengiz tubi o'rnida 4 million gektardan ortiq maydonni egallagan yosh Orol qum cho'li paydo bo'ldi. Ushbu qum tuz va tuproq zarrachalari bilan qoplangan. Oroldagi suv hajmi 15 barobar qisqardi va ayni paytda undagi 1 litr suv tarkibida 150-300 grammgacha tuz mavjud. Hatto okeanda ham suvning sho'rligi 18-24 gram bo'lishini hisobga olsak, bu nihoyatda katta sho'rlikdir. Natijada bu yerdagi baliqlardan birortasi qolmadi. Orol bo'yida yashagan Kaspiy yo'lbarsi, Ustyurt qulonlari, Osiyo geparti va yana ko'plab hayvonlar va o'simliklar turlari qirilib ketdi. Tuproqning kuchli sho'rlanishi oqibatida esa qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirish bir necha marta kamayib ketdi. O'tloqlar maydoni deyarli 3 marta qisqardi. Endi har yili 100 million tonnagacha tuz qum bo'roni havoga ko'tariladi va 400 kilometrgacha uchib boradi. Bu holatlar iqlimga va aholi salomatligiga ham ta'sir etmoqda. Aholi o'rtasida yurak, qon tomir, oshqozon-ichak, nafas olish organlari kasalliklari ko'paydi. Kamqonlik kasalligi 60 yillarga nisbatan deyarli 20 marta oshgan. Umuman olganda ushbu fojia sanoatga 40 million dollar, ishlab chiqarish sohasiga esa 90 million dollardan ortiq zarar yetkazdi. Orol changi hatto Tianshan va Pomir tog'lari cho'qqilari muzliklariga ham yetib borib, u yerdagi muzliklarning erishini tezlashtirib yuborgan. Shunday qilib, Amudaryo va Sirdaryo suvidan noo'rin foydalanish 20 asr oxirida 3 milliondan ko'proq aholi yashaydigan hududda Orol fojiasi deb atalgan global ekologik halokatni paydo qildi. Azizlar, bizdagi ma'lumotlar shulardan iborat edi. Videomiz yoqgan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videomiz haqidagi fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.